Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Shu desalaringiz bizlar Sadiya bilan Respublika bolalar kutubxonasiga bordik. Juda ajoyib atmosfera, muhit sizni o'ziga tortadi. Hamma kitob bilan mashg'ul. Kutubxonada kichkina go'daklardan tortib yoshi ulug' kishilargacha mazza qilib kitob mutolaa qilishadi. Yoshiga to'lmagan kichkintoylar rang-barang rasmli kitoblarni mazza qilib tomosha qilishadi. Xullas, ajoyib. Farzandlaringizni olib borishingizni tavsiya qilaman. 10 kungacha ruxsat berilgan kitobni uyga olib ketishingiz ham mumkin. Biz ham kitoblar olib keldik. Xususan men ham Dangasa onaning katta kitobi nomli kitobni olib keldim. Barcha onalar o'qish lozim bo'lgan kitob ekan deb o'yladim. Ayniqsa o'zbek onalari o'qishi kerak. Sababi bizni tarbiyamizda to'g'ri deb singdirilgan ba'zi narsalar aslida xato ekanligini yanada tushunib yetishingizga yordam beradi. Xohlasangiz kutubxonaning lokatsiyasini va kitobning nomini ham to'liq qilib tashab qo'yaman. Xullas, bizda shunaqa gaplar. Kutubxonada ajoyib bir kunimizni o'tkazdik. Tavsiya qilib qolaman, aynan ushbu kutubxonaga tashrif buyurishingizni.